Xalq ichida bir inson yaxshiliklarni ziyoda qilish bilan mashhur bo'lsa, unga nisbatan ba'zilar siz farishtasiz deb murojaat qilishadi. Shu nisbat to'g'rimi? Albatta, lug'aviy jihatdan mutlaqo to'g'ri bo'lmaydi, chunki farishtalar nisbatlarini o'rgandik. Inson farishta bo'lishi mumkin emas. Farishta kabi siz, ya'niki poksiz, tozasiz, taqvodorsiz degan ma'nolar bo'lishi mumkin xolos. Lekin inson farishta darajasiga ko'tarilmaydi. Lekin shu yerda bilishimiz kerakki, inson taqvodor bo'lsa, Allohning yo'lida yursa, farishtadan afzal bo'ladi. Bu bor gap e'tiqod kitoblarimizda ta'kidlangan. Chunki farishta hoy-havas, oziq-ovqat, huzur qiladigan narsalar, nikoh kabi narsalarga ishtiyoqsiz xalq qilingan. Inson esa o'sha narsalarni, havoyi nafsni yengib Allohga itoat qiladi. Shuning uchun farishtadan yuqori bo'ladi taqvodor bandalar.